Devam edemez. Ana korps torpsele bu da f x 0 0 geting bu vattı. F x 0 0 geting bu vattı. Çünkü şu potansiyel enerjinin minimumu da potansiyel enerjinin minimumu da ama dv dx minimum caydaki hasıla 0 bo'ladi de. Bu kuş geting kuşam 0 bo'ladi. Bu 0 bo'lib ketgandan keyin mana delta x larni o'zi qovatdi. Mana bu f hosli x0 bu son, hoslarning x0 nuqtadagi qiymati. Xullas mana delta x larni o'zi qovatdi. Delta x lar hech qanaqa kvadratlar yo'q, birinchi darajada. Mana chiziqli holga keldi. Nochiziqli tenglama, chiziqli holga keldi. Bu yerda eng asosiy narsa mana shu kuchi hosilasi 0 ga teng bo'lishi kerak emas. Agar kuchi hosilasi ham x0 nuqtada kuchi hosilasi ham 0 ga teng, faqat kuchi o'zi emas, uni hosilasi ham 0 ga teng bo'lsa, unda bu mana tezlanishdan hosila 0 ga teng bo'lib qoladi, yechim chiqmaydi. Yechim chiqmaydi. Kimdir savol bermoqchimi? Yo'q. Ustoz, demak, maqsadimiz o'sha nochiziqli tenglamalar chiziqligiga olib kelib olishda, to'g'rimi? Bu kichik tebranishlar uchun olib kelish mumkin. Ha, kichik tebranish. Hozir hosila ikkinchi tartibli, kuchi ikkinchi tartibli hosilasi 0 ga teng bo'lsa, o'sha nuqtada potensial buklangan bo'ladi-da, qanaqadir tekis harakat davom etishi kerak-da, to'g'rimi? Xullas o'zi aslida mana buni qatorga yoysanglar, bu yerda hosilalar ko'p, to'g'rimi? Qo'shuv f dan 2 ta hosilali xat bor, f dan 3 ta hosilali xat bor. U yerda mana bu delta x lar, delta x kvadrat, delta x kub bo'lib keladi. Va o'sha delta x kvadrat, delta x kublar tashavarlangan. Delta x kichkina deb faraz qilib tashavarlangan. Endi keyingi kichkina temachamizda bu Cardano usuli, ya'ni kubik tenglamalarni yechishi Cardano topgan usuli. Endi kvadratli bo'lsa diskriminant qilib qo'yasizlar. Kubik uchun ham shunaqa formulalar bor, kattaroq, lekin eslab qolish qiyin. Ro bo'lgan formulalar bor. O'sha formulalarni keltirib chiqarish usuli va xuddi shu usul bilan yechsa ham bo'laveradi. Bu yerda asosiy muammo hisoblashdagi qiyinchiliklar. Bu yerda kalkulyator kerak bo'ladi va kompleks sonlar paydo bo'ladi. O'sha hisoblashdagi qiyinchiliklar bor. O'shalarda xato qilmasdan oxirigacha qilinsa chiqadi yildizlari. Xullas mana sizlarga shunaqa kubik tenglama berilgan bo'lsin. X kub bo'ldi, 1 bo'lishi kerak. Mabodo 1 bo'lmasa, o'sha songa bo'lib yuboriladi, baribir 1 qilinadi. 5 bo'lsa, mana bu yerda 5 ga bo'lib yuboriladi ikkala tomoni. Bet 1 bo'lib qoladi. Keyin x y - y0 deb belgilaymiz va o'rniga qo'yib yuboramiz. Bunaqa deb belgilashdan maqsad kvadrat haddan qutulish. Ha ko'rasizlar qanaqa qutulsa bo'ladi. Y0 bu hozircha ixtiyoriy son. Hozircha ixtiyoriy son. Shuning uchun Y0 deb tutib turamiz. Y bizga topishimiz kerak bo'lgan o'sha tenglamani yechimi endi ildizi. Bizga topishimiz kerak bo'lgan narsa. Hozir mana x o'rniga qo'ysak y - y0 ni, keyin bu qavslarni ochib yuborsak, mana kub bo'yicha ochildi. Mana kvadrat bo'yicha ochildi. Mana bitta a qolib ketibdi. Mana bu a ko'paytirilishi kerak har bitta xatga. Har mana y0 ni kvadratiga ham a ko'paytirilishi kerak. Mana bitta a qolib ketibdi. A qolib ketibdi. Xullas mana bitta by - -by0 + c = 0.
tushunarli ham ta qolib ketibdi. Endi bizani maqsadimiz mana bu kvadratli xat yo'q bo'lib ketsin. Mana kvadratli xat mana bitta bor. Y ta kvadrat bo'lgan xat. Keyin mana mana bitta bor. Mana shu xat yo'q bo'lib ketishi uchun mana mana bu minus 3y 0 qo'shuv a 0 ga teng bo'lishi kerak. Mana mashdan y kvadratni olib chiqib ketsanglar, qavz ichida nima qoladi? Minus 3y 0 qo'shuv a qoladi. Mana mas minus 3y 0 qo'shuv a. Shu 0 ga teng bo'lsa, nima bo'ladi? Y kvadratdan qutulamiz. Y kvadratdan qutulamiz. Boshqa joyda y kvadrat yo'q bar. Mana y 0 kvadrat bu son. Qanaqadir son. Boshqa joyda y kvadrat yo'q. Demak, y 0 nechiga teng bo'lishi kerak? A bo'lu 3 ga. Mana mana x kvadratni oldik, son necha bo'lsa ham, o'shani 3 ga bo'lib, demak y 0 a bo'lu 3 ga teng. Masalan, a 3 ga teng bo'lsa, unda ja oson bo'ladi. y ayru 1. X o'rniga y ayru 1 deb qo'yib, ochib yuborsanglar, o'sha kvadratlardan qutulasizlar. Kvadratdan qutulganingizdan keyin, mana yana kubik tenglama paydo bo'ladi, lekin kvadrat degan hadi yo'q endi. Kub bor va birinchi daraja bor. Kvadrat degan hadi yo'q. Mana bu d bu y ga oldidagi o'sha koeffitsient, u hamma y larni yig'ib chiqqanda bo'ladi. Mana mana bitta y bor. 3y 0 kvadrat. Yana mana bitta y bor, minus 2ay 0. Yana mana bitta y bor, plus b. Demak, mana shu y larni qovuzdan tashqariga chiqarsanglar, o'sha qavs ichida qolgan sonlarni hisoblasanglar, bu mana bu d sonini beradi. Y siz xatlarni qo'shib ayirib chiqsanglar, mana y sonini beradi. Y siz xatlar, demak, mana mana bu Javlonbek, savol bermoqchimisiz? Ustoz, mana shu tenglamalarda ham shu usulda ishlasa bo'ladi deyildi-ku. O'shalarda ham xuddi shunaqa y 0 ni a taqsim 3 ga tenglab 0 qilib ketish kerakmi? Ha. Maqsad mana shu kvadratli xatni yo'q qilishdi, chunki Cardano usuli bu kvadratsiz uchun. Kvadratsiz uchun kub bor, birinchi daraja bor, kvadrat yo'q. Mana shu hol uchun demak Cardano usuli. A kvadrat qanaqa yo'q qilish mumkin? Mana mana shunaqa o'zgartirish orqali kvadratni yo'q qilish mumkin. Mana mana shunaqa kubik tenglama keladi. Keyin bu kubik tenglamani ildizlarini topganingizdan keyin ildizlarni mana y o'rniga qo'yib y 0 ni ayirib yuborsanglar x ni kelib chiqadi. Chunki maqsad baribir x topishi. Maqsad baribir x topish. Demak, mana bu y bu y siz xatlar, y siz xatlar qatta bor. Mana mana bitta minus y 0 kub bor. Y 0 kvadrat bor, faqat bu yerda a bo'lishi kerak, mana a ni ko'paytirganda. Mana bitta a y 0 kvadrat bor. Mana mana bitta b y 0 va c. Mana mana shularni qo'shib ayirib chiqsanglar, mana y chiqadi. Demak, bu yerdagi asosiy hali qiyinchilik mana bu sonlar kasr bo'lib ketib qoladi. Mana bu a taqsim 3 hisoblashi ko'p, lekin kalkulyator bilan qivarsa bo'laveradi. Hammasini o'nlik kasrga keltirib o'rish kerak. Mana bu kasr qilib umumiy maxrajlar qilib hisoblash kerak emas, qiynalib ketasizlar. Masalan, 2 taqsim 3 mi? Kalkulyatorda 2 ni 3 ga bo'lib 0666 mi? Masalan, 4 tami 5 ta son 3 ta son qoldirsa ham yetadi. 0667 deb masalan topsa bo'laveradi. O'sha ildizi taxminiy kelib chiqsa bo'ldi. Masalan, 1 degan ildizi bor bo'lsa, sizlar shuni 0999 deb topsanglar ham yaxshi bu. Endi aniq topaman desanglar, mana umumiy maxrajlar berib, umuman hali o'sha taxminiyliklarga yo'l qo'yish kerak emas, lekin bizaga u shart emas hozir. Endi bu yoqqa nima qilamiz? Mana kub bor, birinchi daraja bor, bu yoqqa nima qilamiz? Endi y ga alfa plus beta deb belgilaymiz. Qaysidir ikkita sonni yig'indisi, bu ikkita son ixtiyoriy bo'lishi mumkin. Masalan, y 5 bo'lsa, bu alfa 1 qo'shuv 4 bo'lishi mumkin. Ammo 1 qo'shuv 4 yoki 0 qo'shuv 5 yoki minus 1 qo'shuv 6 ixtiyoriy bo'lishi mumkin hozircha.
Çünkü hiç kanaka şart koymayalımız. İki de sahne yığındısı bu söndüğümüz adı koyalımız bana. Bana y kubudan alfa plus beta'nın kubudan ne böyle çıkardı? Alfa'nın kubu, beta'nın kubu ve 3 alfa kvadrat beta çıkardı. Ve 3 alfa beta kvadrat çıkardı. Bana maşı 4 tahat alfa plus beta'nın kubudan çıkardı. Yani dy bana, d alfa plus beta koşu y ten 0. Şimdi bunu gruplayalımız. Alfa plus, alfa kub plus beta kub birinci turuptu. Bana bana iki kelasından alfa plus beta'nı alıp çıkıp yatağımız. 3 alfa beta plus d kaladı, plus y ten 0. Şimdi Adelbek sual vermek için mis? Yok yok, oldu ama. Yok. Polis deyip getirdim. Hop. Yani Mahmut'ta alfa plus beta ya hali hiç kanaka şart koyma geldik. Böyle ihtiyari buluşu mümkün değil. Bir tanesi katta, bir tanesi küçükene. Böyle iki kelas diyeyim. Böyle bunu katta, bunu küçükene. Şu y çıksa bu oldu. İldize çıksa bu oldu şunu. Alfa plus beta ihtiyari buluşu mümkün değil. Alfa plus beta alfa ve beta ile ihtiyari buluşu mümkün. Şunun için şu alfa beta'nın her dönem şuna katanlaş mümkün ki bana Mahmut'a kavuz 0'ga teng bo'ladi. Har doim shunaqa tanlash mumkin. Buni isbotini hali ko'rsataman. Masha alfa va beta ni shunaqa tanlash mumkinki, chunki alfa plus beta y chiqsa bo'ldi-da. Y 5 ga teng bo'lsa alfa 0, beta 5 yoki alfa 1, beta 4 yoki alfa 1.5, beta 3.5 yoki minus bunisi minus 1, bunisi 6. Mana ixtiyoriy sonlar qilish mumkin-da. Shunaqa ixtiyoriy sonlar qilib turib, mana shu ko'paytmani shunaqa qilib olish mumkin ekanki, mana mana shu qavs 0 ga teng bo'ladi. Shu qavs 0 ga teng bo'ladigan qilib alfa va betani tanladik, deymiz. Shunda mana qavs 0 bo'lib ketsa, bizaga nima qoladi? Mana hammasi 0 bo'lib ketadi-da. Alfa kub plus beta kub nimaga teng bo'lib qoladi? Minus y ga. Minus y'ye teng bo'lib qoladi. Demek alfa kub plus beta kub minus y'ye teng. 3 alfa beta plus d bo'lsa 0'ga teng. Bu nima? Bu sistema. İkide tengleme, ikide noma'lumdan ibaret sistema. Mana o'sha sistema. Alfa kub plus beta kub minus y'ye teng. 3 alfa beta plus d 0'ga teng. Mana mana shu sistema. Endi hammasini alfa kub beta kubga olib kelish uchun mana alfa betalarni ham kubga ko'taramiz mana. D'ni daqqa o'tkazamiz, 3 ga bo'lamiz va ikkala tomonni kubga ko'taramiz mana. Shunda mana alfa kub beta kub, alfa kub beta kub. Bu yig'indi nechagadir ham teng, ko'paytma nechagadir ham teng. Bu albatta kvadrat tenglamiga keladigan narsa, chunki vietga o'xshayapti. Viet xuddi o'zi. Qanaqadir x1 qo'shuv x2 nimagadir teng va shu x1 ko'paytiruv x2 boshqa songa teng. Bu v. Demek bu kvadrat tenglamaga alfa kubga nisbatan kvadrat tenglamaga kelishi aniq. Mana mana bittan beta kub topamiz. Beta kub minus y minus alfa kubga teng. Topilgan beta kubni bu yoqqa olib kelsak, mana bu kvadrat tenglamaga keladi. Alfa kubga nisbatan kvadrat tenglamaga keladi. Ya'ni alfa kubni masalan a deb belgilab olsanglar yoki biror bir xohlagan soningizni z deb xohlagan harfingizni z deb belgilab varsanglar, z ga nisbatan kvadrat tenglama keladi. Keyin nima bo'ladi? U kvadrat tenglamadan alfa kubni topasizlar, to'g'rimi? Alfa kubni topasizlar. Alfa kubni topganingizdan keyin alfani topish kerak. Mana shu yerda azgina qiyinchiligi bor. Chunki alfa kompleks son ham bo'lishi mumkin. Masalan, alfa kub aytaylik minus 8 chiqdi. Alfa kub minus 8 chiqdi deb aytaylik-a. Shunda alfa nimaga teng? Alfa kub minus 8 bo'lsa, alfani o'zi birdaniga aytamiz minus 2, birdaniga aytamiz. Ya'ni ikkita yechimi bor. Yana ikkita yechimi bor, kompleks yechimi. Ular bir qo'shuv i ko'paytirilgan ildiz osti 3 va bir ayru i ko'paytirilgan ildiz osti 3 bo'lsa kerak. Xullas yana ikkita yechimi bor.
Ya'ni 3 ta alfa kelib chiqadi bizaga. 3 ta alfa kelib chiqadi. O'sha 3 ta alfani mana bu yoqqa qo'ysanglar 3 ta beta kelib chiqadi. Bu alfa beta teng minus da taqsim 3 mana bittan kelyapti. Hali kub, mana bu kubga ko'tarilmasdan oldin. 3 alfa beta plus da 0 edi shu yerdan. Alfa beta teng minus da taqsim 3. Xullas 3 ta alfa va 3 ta beta kelib chiqadi. Keyin ularni alfa plus betaga qo'ysanglar 3 ta y kelib chiqadi. 3 ta y kelib chiqadi. Keyin boyagi x teng y ayru y 0 ga olib borib qo'ysanglar 3 ta x kelib chiqadi. 3 ta y dan 3 ta x kelib chiqadi. Mana 3 ta yechimi topilindi. Endi bu yerda asosiy qiyinchiliklar shu hisoblashda, kalkulyatorda dan foydalaniladi ko'pincha va mana bu kompleks sonlarni topvalish. Kompleks sonlarni topvalish. Endi boy etdik, agarda mana mana bitta. Mana mana bitta etdikki, har doim shunaqa alfa beta topish mumkinki, shu 3 alfa beta plus da 0 ga teng bo'ladi. Har doim shunaqa alfa beta topish mumkin. Mavjud. Shunaqa alfabetlar mavjud deb aytdik. Buni qanaqa isbotlash mumkin? Mana y qanaqadir yechim, qanaqadir son bu, ya'ni ildizi, mana shu tenglar mana ildizi. Biror bir ildizi, o'sha ildizi o'sha sonni olib kelib qo'ysak, alfa plus beta mana shu songa teng bo'ladi. Va mana 3 alfa beta plus da teng 0. Mana shu ikkalasidan sistema qilsak, 3 alfa beta plus da teng 0 va y teng alfa plus beta. Alfani o'rniga y minus beta deb qo'yamiz. O'rniga olib kelib qo'ysak, bu betaga nisbatan kvadrat tenglami bo'lyapti. Kvadrat tenglamani albatta yechimi bo'ladi. Kompleks bo'lsa ham albatta yechimi bo'ladi. Demak, 3 alfa beta plus dan teng 0 qilib olish mumkin ekan har doim. Alfa betalarni kompleks qilib tanlab bo'lsa ham, haqiqiy bo'lmasa ham, kompleks qilib bo'lsa ham, mana shu 0 qilib olish mumkin ekan. 0 qilib olish mumkin ekan. Bilan bugungi mo'ljallangan kirish qismi, o'sha nochiqliklarga kirish qismi edi bu. Agar yana savolingiz bo'lsa, ketsanglar. Ustoz, qaysi adabiyotdan foydalanamiz? O'sha adabiyotlarning borini tashlaganman, veb darsini o'z saytiga qo'yganman, o'sha nochiqlik jarayonlar fizikasi. Telegramga ham tashlab qo'yamiz. Telegramga ham tashlab bering, ustoz. Bizga Telegram qulayroqda.